Akalar, hammalarga assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yangi kolleksiya vitrinaga ilib qo'ydim. Videoni oxirida materiallarni ko'rsataman. Кожанка ga keladigan bo'lsak, buni boshqa ranglari ham bor. O'rtacha oversize fasonda turadi. Xo'p, narxi 790 ming so'm. M razmerdan boshlab 4XL razmergacha. Men XL razmerini ko'rganman. Xo'p, turishlari yomon emas. Boshqa ranglarini keyingi videolarimda ko'rsatib o'taman. Trikoyimizda, hop, endi bu ham yangi kolleksiya. Narxi 490 ming so'm. Buni ham M razmerdan boshlab 4XL razmergacha bor. O'rtacha oversize fasonda. Ko'rsanglar bo'ladi, yomon emas. Azza qilib kiysanglar bo'ladi. Hop, materialga keladigan bo'lsak, trikoyimiz materiali mana bunaqa. Juda ham yumshoq materiali и mana кожанка miz. Hop, eslatib o'taman, do'konimiz Hamza metro Nuzug'ulna House ro'parasi joylashgan. Ertalab soat 9 dan kechki payt 11 gacha ishlaymiz. Hammanglarni kutib qolamiz, salomat bo'ling.